ana shu qiyomat soati yaqin bo'lib taqdir qilingan vaqtgacha dajuj va majuj qabilalari shu devorni teshishlikka har kuni harakat qiladi rivoyatlarda keladi har kuni teshishadi ozgina teshib ochiladi devor deyarli o'tib ketadigan holatga kelib ertaga teshib chiqamiz deb kelgunga qadar ertasi kuni dam olishib qaytib kelguncha alloh taolo qudrati bilan devorni asl holatiga qaytarib qo'yadi rivoyatlarda keladi har kuni kavlaydida endi teshika yaqin bo'lgan paytda ularni boshlig'i ketdik ertaga teshib chiqamiz qaytadi qaytib kelsa yana devor boygi ba holatda ba'zi rivoyatlarda inshaalloh deb qo'yar ekan oxirida ertaga teshib chiqamiz inshaalloh deb shunda ana shu holatda qoladi va teshib chiqadi ular deydi Birodalar, ular bor ular bor nabiy vasallam zamonlarida bir kishi kelib ana shu zulqarnayning sabdini devorini ko'rganligini aytadi ikada keltiriladi sifatlab ber deganida falon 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 sifatlatganda o'sha saddi iskandariy bo'ladi deb aytadi ana shu zulqarnayning urgan devori deb aytadi bu bor hali ham kavlashyapti birodarlar kunlari birda nabiy salllohu alayhi vasallam cho'chab uyg'onib ketadilarda arablarning holiga voy bo'lsin zulqarnaynning devori mana shuncha teshildi deb ko'rsatadi bir ming to'rt yuz yil burungi gap